Oyoqda tuz yig'ilish. Oyoqda tuz yig'ilish bu hayot yo'lidagi qandaydir xavotir va qo'rquvlar. Ya'ni bosib o'tadigan hayot yo'lingizda qandaydir qo'rquvlar va xavotirlar borligini bildiradi. Bir yildan keyin hayot yo'lingiz haqida qanday fikrdasiz? 5 yildan keyin nima qilasiz? Qayerda bo'lasiz? Qanday fikrdasiz? Fikrlaringizda qo'rquv bormi? Fikrlaringizda xavotir bormi? E'tibor qarating. Qo'rquv va xavotirlarni yechishga harakat qiling. Buning uchun eng oson yo'l affirmatsiya va tasavvur kuchi. Ya'ni affirmatsiyalar aytib, mening hayotiy yo'limda hammasi oson va yengil bo'ladi. Men hayotiy maqsadlarimga oson va yengil erishaman. Menga Xudo yordam beradi, menga Alloh yordam beradi. Men Allohning panohidaman degan affirmatsiyalarni aytib yursangiz bo'ladi. Undan tashqari esa hayot yo'lingizni tasavvur qilib, hayot yo'lingizda yosh qizaloqdek sakrab, o'ynab, raqsga tushib ketayotganingizni ham tasavvur qilsangiz bo'ladi.